Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 13 oktyabr 2021 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda seshanba kuni yakunlanib, chorshanba tongi otdi. Demak, bugungi ijtimoiy siyosiy O'zbekiston hayotiga oid dasturimizni boshlaymiz. Xo'p, kechagi O'zbekiston Oliy sudi raisiga aytgan e'tirozlarimiz juda ko'p. Ular keyingi dasturlarda hali davom etadi. Chunki biz kechagi dasturimizda dan keyin juda ko'p yuzlab xatlar olayapmiz. O'zbekiston Oliy sudi faoliyatidan norizolar to'lqini yuzaga kelmoqda. Demak, biz Oliy suddagi bu luttivozliklarga, poraxo'rlik, ko'zbeyamachilik, korrupsiya ishlariga hali yana qaytamiz. Bugungi dasturimizda esa O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Qashqadaryoga safari haqida biz o'tgan dasturlarimizda ko'rsatuv qilgan edik. Bu birinchi ko'rsatuv edi. Bugun esa ana shu ko'rsatuvning ikkinchi qismini efirga uzatamiz. Demak, Abdulla Oripovning she'ridan boshlaymiz yana. Tuqqan xonadonin har kim yod etgan, sen ham mening uchun shundoq mavosan. Tonib qayga bordim, bobomdan o'tgan tolimga bitgan Qashqadaryosan deydi Abdulla Oripov. Va men bu satrlarni har gal o'qirganman, qalbimda Qashqadaryoda tug'ilganim bois ajib bir faxr va iftixor bosh ko'taradi. Demak, Shavkat Mirziyoyev Qashqadaryoga safar qilgani haqidagi birinchi teledasturimiz efirga uzatilganidan keyin biz juda ko'plab xat oldik. Bugun esa ana shu mavzuni davom ettiramiz. Demak, Qashqadaryoda prezident safaridan oldin biz ham bir hafta davomida ijodiy safarda bo'lib, u yerda Zoir Toirovich Mirzayev rahbarligida amalga oshirilayotgan ajoyib bunyodkorlik ishlarini o'z ko'zimiz bilan ko'rib, zavq shavqqa to'lib qaytgan edik. Demak, Qashqadaryodagi rahbarlar ro'yxatini mening e'tiborimni tortgan, Qashqadaryoda juda katta mehnat qilayotgan rahbarlar ro'yxatini men sizga o'qib bergan edim. Ular kimlar? Demak, Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumani hokimi, ajoyib inson Xurram Jurayev. Bu kishi oldin Qashqadaryo viloyat hokimining Zafar Ro'ziyevning birinchi o'rinbosari bo'lib ishlagan. Chiroqchi bu juda katta tuman. Chiroqchining 500,000 yaqin aholisi bor. U yerning territoriyasi Andijon viloyati territoriyasiga, hududiga salkam to'g'ri keladi. Eslatib o'taman, birgina Chiroqchining o'zi Andijonga teng salkam. Aholisi 450 ming kishidan yuqori, 500 ming, ya'ni 500,000 kishiga yetadi. Ana shuning uchun ham kecha Shavkat Mirziyoyev Qashqadaryoda bo'lganida Chiroqchi tumani va Ko'kdala tumanlarini yana qayta alohida tuman qilish haqida fikr aytdilar. Men jurnalist sifatida prezidentning bu dono fikrlarini qo'llab-quvvatlayman. Shu gapdan keyin ham men oldim Qashqadaryoga borganimda ham prezidentning kechagi mana shu gaplarini eshitganimdan keyin ham men Chiroqchi tuman hokimi Xurram Jurayevga telefon qildim. Aka, qalay, prezidentning bu tashabbusi, bu taklifi sizda Chiroqchi rayon hokimi sifatida qanday fikr uyg'otdi deganimda, u kishi hayajon bilan juda xursand ekanligini, chunki rayon territoriyasi juda katta ekanligini, uning hududi Andijonga tengligini, aholisi 500,000 yaqinlashib qolganini aytarkan, Ko'kdala taraflarga borsa qaytib kelolmasligini, o'sha yerda 2-3 kun qolib qabullar o'tkazishini, 100-120-150 kilometr masofaga cho'zilib ketganligini, Chiroqchining bir tomoni Samarqandga, men sizga hozir uni bir geografiyasini chizib beray. Samarqandning
110 kilometr bir uchidan narigi uchigacha Samarqandning jomiga, yana bir tuman nima uchi Koson tumaniga. Xo'p, chegarasi Qarshi shahriga yana bir nimasi Samarqandning Langar ota tog'iga borib taqalishi. Uning ortida Samarqand bor, Langar ota tog'ining ortida, bilasiz. Yana bir uchi kitobning, mening rayonimning oyoqchi hududlariga, oyoqchi degan bir go'sha bor. Ana shu tomonlarga borib taqalishi va bu juda katta territoriya ekanligini aytarkan Shavkat Mirziyoyevning bu taklifi butun chiroqchiliklarning qalbida juda katta quvonch uyg'otganini chiroqchining hokimi aytib o'tiribdi. Mana ko'rdingizmi? Shavkat Mirziyoyev odamlarning qalbida cho'kib yotgan tuyg'ularini, orzularini chuqur ilg'ay oladigan nozik didli rahbar. Bu nafaqat chiroqchiliklarni, butun qashqadaryoliklarni quvontirdi. Demak, yaqin kelajakda Chiroqchi tumanini ikkiga bo'linishini, Chiroqchi va Ko'kdala tumanlari paydo bo'lishini biz siz bilan kuzatamiz. Bunga prezident asos soldi. Eslatib o'taman, prezident aytganlari kabi 1982 va 85 yillarda Chiroqchi rayoni ikkiga bo'lingan ekan sovet davrida. Chiroqchi va Ko'kdala tumanlariga. Keyin o'sha sovet davrining tuturuqsiz siyosati tufayli ular yana birlashtirib yuborilgan. Mana bugun mustaqil O'zbekistonning aniqrog'i yangi O'zbekistonning adolatli prezidenti Shavkat Mirziyoyev, demak, ana shu tarixiy adolatsizlikni yana qayta tikladi, adolatni o'rnatdi va Chiroqchi tumanini ikkiga bo'lish haqida gapirdi. Demak, davlat rahbari gapirdimi? Bu hali albatta amalga oshadi. Demak, Chiroqchi rayon hokimi bilan biz ana shular haqida, Xurram Jo'rayev bilan ana shular haqida gaplashdik. Eslatib o'taman, Qashqadaryoda 15 ta jami 13 ta rayon, 2 ta shahar bor edi. Bugun endi ularning rayonlarining nomi 14 taga yetdi. 2 ta shahar va 14 ta rayon 16 ta hududdan iborat bo'ldi Qashqadaryo. Demak, dasturimiz aziz do'stlar davom etadi. Demak, Chiroqchi rayon hokimi Xurram Jo'rayev, Kitob tuman hokimi Alisher Zokirov mening e'tiborimni tortgan. Bu rayonlarda bo'lganimda juda katta o'zgarishlar bo'layotganligini sezgan hokimlarni sanayapman. Shahrizabz shahar hokimi Akrom Sulaymonov, Shahrizabz rayon hokimi Samad Hasanov. Men mana shu yerda Shahrizabz shahar hokimi Akrom Sulaymonov haqida ikki og'iz aytishim kerak. Biz u kishi bilan juda kamtar, juda zamonaviy, madaniyatli, ajoyib bir yosh g'ayratli hokimlar pliyadasi paydo bo'libdi O'zbekistonda. Mana shulardan biri Alisher Zokirov kitobdagi, ikkinchisi Chiroqchidagi Xurram Jo'rayev, uchinchisi mana shu Akrom Sulaymonovlar. Demak, bu yigit bilan biz haligi Shahrizabzni eng go'zal sayyohlar kelsa ajib hayratlarga oshno etiladigan Oqsaroy majmuada, o'sha territoriyada yam yashil archalar bilan Oqsaroyda atrofi juda go'zal dam oladigan bo'stonga aylantirilgan ana shu yerda biz avtomobilmi, motomobilmi, nima deydi uni? Ochiq hamma joyi shu yerda minib orqada butun turistlar biz shahar hokimi bilan o'sha joylarni aylantirdi. Nima deydi uni otini? Elektromobilmi, nima deydi uni? Xullas, mana shu yerda men shahar hokimi bilan yaqindan tanishdim. U kishini nihoyatda zamonaviy, kamtar, har xil xorijdan kelasizmi, dunyoni qaysi burchagidan kelsangiz ham sizni savollaringizga bemalol javob beradigan zamonaviy, yosh, kelajagi porloq bir hokimlar pliyadasini yaratganiga Shavkat Mirziyoyev men ishonch hosil qildim. Shahrizabz gullab yashnayapti. Men bir paytlar ishlagan Shahrizabzdagi Gorispolkomni menga ko'rsatinglar dedim, lekin afsuski u Gorispolkomlar buzilib ketgan. Bugun ularning o'rnida yam yashil Shahrizabzning vizitni kartochkasi, ya'ni tashrif qog'oziga aylangan ajoyib bog'u bo'stonlar barpo etilgan. Shahrizabz shahar hokimi bilan bo'lgan suhbat hanuzga qadar mening xotiramda saqlanib qolgan. Ana shunday ajoyib hokimlardan yana biri asli prokuror
bo'lgan prokuratura sohasidan chiqqan Samad Hasanov. Bu kishi Shahrizabz rayon hokimi ekan. Yosh, g'ayratli, kelishgan, qaddi-qomat kelishgan, chiroyli va eng muhimi kamtar, bilimli, zamonaviy hokimni men ko'z oldimda gavdalantirdim. Shahrizabz rayon hokimi haqida men sizlarga gapiryapman. Samad Hasanov juda madaniyatli, birga tushlik qildik. Xuddi Yevropadagi manaman degan zodagonlar davrasida o'tirganday o'zini tutishlari, kamtarligi, rayonda amalga oshirilayotgan ishlarini gapirganda to'lib toshib, zavq, shavq bilan gapiradigan odamlarni ko'rganimda men Shavkat Mirziyoyevning kadrlar siyosati yuqori bir pog'onaga ko'tarilganligiga ishonch hosil qildim. Bugun joylarda o'z o'rniga munosib, eng muhimi halol va pokiza insonlar, kamtar va kamsuqum fidoi insonlar tanlanayotganligiga men yana bir karra ishonch hosil qildim. Shahrizabz rayon hokimi, demak, biz bilan tushlik qilarkan Shahrizabzga oddiy hamma oshxonalarga bemalol kirib ketaverar ekanlar. Hokimlar, odamlar qo'li ko'ksida, hech qanaqangi alohida kabinalar degan joy yo'q. Hamma qatori borib bir stolga o'tirdik, birgalashib ovqatlar olib kelishdi, shofyorlar ham yonimizda o'tirishdi, operatorlar ham. Ana shunda men shahar va rayon hokimlari qay darajada xalq bilan, odamlar bilan birligini, hatto tushlarida ham, obetlarida ham, tushlik qilgan chog'larda ham istagan oshxonaga borib, odamlar bilan birga ovqatlanib ketishlarini ko'rib juda quvondim. Qanday yaxshi, hokim bir stolda o'tiribdi mehmonlar bilan. O'z mehmonlarini biri Ismat Xo'shov va yonidagi stolda oddiy odamlar. Qanday yaxshi, mana shunday ayirmachilik bo'lmasa, hamma birday bo'lib tushlik qilsa. Qanday yaxshi, mana sizga davlat va jamiyatning bir-biriga yaqinlashuvining yorqin bir timsoli. Men Shahrizabz rayon hokimining biz bilan birga oddiy bir oshxonaga borib ovqatlanganini aytayapman. Shahrizabz shahar hokimi ham, Akram aka Sulaymonov ham tushlikni emas, kechki ujinni biz u kishi bilan o'sha eng ajoyib atiqa ohora deydimi, nima deydi, antiqali o'sha qadimiy bir saroyni ichidagi zamonaviy oshxonada tushlik qildik, ujin kechki ovqatni birga qildik. U yerda ham xuddi shunaqa, hamma bir stolda, hokimlar, operatorlar, jurnalistlar, oddiy odamlar, shofyorlar ham bir stolda o'tirib tamaddi qildik. Bu yerda Shahrizabz shahar va rayon hokimlarining xalq bilan bir ekanligi, nafaqat bu rayonda, kitobda ham, Chiroqchida ham, Xurram Jo'rayev timsolida, men hozir yana aytayotgan boshqa, aytaman, rayon va viloyat rahbarlari ham o'zlarini oddiy xalq orasida tutishlari meni juda g'oyat taassurotlarga boy qildi va qalbimda ajib bir faxr uyg'otdi. Demak, biz Shahrizabz rayon hokimi Samad Hasan haqida gapirayotgan edik. Ana shu tushlik paytida Samad aka kamtarlik qilib, Ismat aka, menga ruxsat berasiz, men oilamni bugun kasalxonadan olib chiqishim kerak dedi va men uni nafaqat Shahrizabz rayon hokimi sifatida g'amxo'r, mehribon insonligini, balki oila boshlig'i sifatida ham o'z rafiqasiga mehribon, jon kuyar bir ota, oila boshlig'i sifatida ham kashf qildim. Men u kishiga albatta aka, siz borib oilangizni kasalxonadan olib chiqing dedim. Hokim odam shofyorlariga yoki xizmatchilarga aytsa ham olib chiqib qo'yishi mumkin, lekin hokimning o'zi borib kasalxona ma'muriyatiga minnatdorchilik bildirib, o'z xotinini o'zi qo'ltiqlab, farzandi bilan olib chiqib, demak, uyiga olib kelishni niyat qilgan ekan. Mana sizga bugungi zamonaviy rahbarlarning nafaqat xalq uchun, balki o'z oilasi, farzandlari, rafiqasi uchun ham qanchalik g'amxo'r va mehribonligidan yorqin bir misol, mening xotiramda qolgan misollarni aytayapman. Demak, biz Shahrizabz rayon hokimi Samad Hasanov haqida gapiryapmiz. Yana Shahrizabzga to'xtalishimning yana bir sababi, kuni kecha Shavkat Mirziyoyev Qashqadaryoda bo'lganida G'ilon qishlog'ini, Shahrizabz rayonidagi G'ilon qishlog'ini misol keltirdilar. Bu yerda keyingi 4-5 yilda birorta ham oila ajrim, ya'ni ajralishga yuz tutmaganligini gapirdilar. Mana sizga davlat rahbari qanchalik ajoyib mavzularni topib beradi. Men shuni eshitgan zahoti Shahrizabzga, men hozir Shahrizabz rayon hokimiga aytib qo'yay, efirim orqali Samad Hasanovga
murojaat qilmoqchiman. Men yaqin orada vaqt topganda kitobga uyga borganimda albatta Shahrizabsga o'taman va Shavkat Mirziyoyev tilga olgan G'ilon qishlog'iga boraman rayon hokimi va boshqa hamrohlar bilan va u yerni men bir ilojsa bir oqshom qolib kezmoqchiman. Nima uchun? Davlat rahbari aytgan har bir so'z O'zbekistondagi ijodkorlar uchun ilhom va yangi yozilajak asarlar mavzusi bo'lmog'i kerak. Meni hozir eshitib turgan darakchi, oila va jamiyat degan bir paytlar Norqobil Jalil rahbarlik qilgan, Qulman Ochil bosh muharrir bo'lgan, keyin Norqobil Jalillar yuqori darajaga ko'targan gazeta bo'lardi. Hozir bu gazeta bormi? Bor bo'lsa nima qilib o'tiribsiz? Prezidentni bu gapidan keyin uchib bormaysizmi G'ilonga? Saodat jurnali uni muhtarama bosh muharrirlari, xotin-qizlar bilan shug'ullanuvchi O'zbekiston Senati va parlamentidagi xonimlar, qayerdasiz? G'ilonga borib yashang bir ikki oy. O'rganing u yerdagi oilalarga borib, ularni oilasida ovqat qilib, kuxnalariga kirib, yashashdi, ko'ring va Toshkentga kelib yoying. Mana sizga prezident nima uchun u yoki bu joylardagi bir holatlarni aytadi. G'ilon qishlog'ida ajralishlar yo'q. Tamom. Shu gap aytildimi? O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining o'rinbosari kim u kishi hozir? Xotin-qizlar qo'mitasi raisi. Qayerdasiz? Qani viloyatlarda, rayonlarda, respublikadagi vazirliklar, oila va jamiyatni mustahkamlovchi vazirliklar, mahalla, boshqa vazirliklar qayerdasiz? Xayol surib yuribsizmi? Yo men aytishim kerakmi? Yoki tepadan kimdir aytishi kerakmi? G'ilonga desant uyushtirish kerak edi. Lekin men bugun telefon qilib, prezidentni gapidan keyin G'ilonga kim bordi desam, hali hech kim kelmadi deyishdi. Mana sizga O'zbekiston ommaviy axborot vositalarining mudroq sukunati. Biz bu sukunatni buzishimiz. Prezident aytdimi? Nafaqat G'ilonni, qaysi mavzuni ko'targan bo'lsa, o'sha joyga borishimiz va uni o'rganishimiz kerak emasmi? Biz ijodkorlar. Mana nima uchun men Shahrizabs rayonining eng yosh, g'ayratli, kelishgan, ajoyib, kamtar hokimi Samad Hasanovni tilga olarkanman. Demak, u rahbarlik qilayotgan G'ilondagi mana shu butun O'zbekistonga yoyishimiz lozim bo'lgan ajoyib urf-odatlarimiz, qadriyatlarimizdan kelib chiqqan hayo, ibo, axloq, odob, xotinni erga, erdi xotinga bo'lgan ajib bir mehru muhabbatlari saqlanib qolgan bunday go'shalardagi hayot tarzini butun respublikaga yoymog'imiz kerak. Xuddi Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlarini o'qib, biz uylanmagan o'spirin yigitlar marg'ilonlik qizlarini izlab yurganimiz kabi universitetning jurnalistika fakulteti koridorlarida bugun Shavkat Mirziyoyev aytgan mana shu ajoyib holatlarni biz butun respublikaga yoyishimiz va butun respublika bo'ylab Shahrizabs rayonining G'ilon qishlog'idagi yosh er-xotinlar, kelin-kuyovlar orasidagi mehr-oqibat tuyg'ularini shundoqqina butun respublikaga targ'ib etib ko'chirmog'imiz, butun respublikani G'ilonga aylantirmog'imiz kerak emasmi? Demak, davom etamiz. Shahrizabs rayon hokimi Samad Hasanov, Shahrizabs shahar hokimi Akrom Sulaymonov, Chiroqchi tuman hokimi Xurram Jo'rayev, kitob shahar va rayon hozir bitta bo'lsa kerak hokimi, demak, Alisher Zokirovlardan keyin nihoyat biz Qarshi shahar hokimi Normumun Xolboyev haqida gapirishimiz kerak. Demak, men Qarshi shahrida bo'lganimda Qarshi davlat universitetiga tashrif buyurdim. Universitetning yosh, g'ayratli, shijoatli rektori bilan men ko'rishdim. U kishi oldin O'zbekistonda vazir lavozimida ishlagan, bilasiz, madaniyat va sport, fizkultura va sport vaziri bo'lganlar. Hozir bu kishi ajoyib bir yigit ekanlar. Biz u kishi bilan oldin ko'rishgan ekanmiz. Demak, Qarshi davlat universitetini rektori sifatida juda katta ajoyib ishlarni amalga oshiribdilar. Qarshi davlat universiteti, men o'zim ishlagan komsomol komitetining sekretari bo'lib ishlagan Qarshi davlat pedagogika institutini men tamomila taniy olmadim. Bugun Qarshi davlat pedagogika instituti, bir paytlar Ismat Xo'shov komsomol kotibi bo'lib ishlagan pedinstitut bugun Qarshi davlat
университеті мақамыға еге болып, нұхайатта еңгі бір қияфа кәсіп етіпті. Мен өзім ішілеген кабинетімге абар елемені дедім. Афсус ки кабинетлер чилпарчин қылып, ескі давыр білен бірге бұзып ташыланген екен, ва бүгін қаршы шақырда, ең гүзел бір ғушада қаршы давлат университеті бұниот етілген. Оларының қамасы Қашқадарияда кейінгі 4-5 елді 2017 ва 2021 елдерді Шаукат Мирзияев ғойаларының жүді кәтті сұрат білен ғалаба қылеткеніден далалат берады. Демек, біз қаршы шақыры Қосон район хакімі Асрар Бойқараев хақыда هم ایکی آغاز ایلخ فکرمزده ایچیمز کرده قمشه رایان حاکم باطر تاغایفلر رخبرل قلیت کن رایانلرده هم بولیت کن اوزگرشلر بزنی چوده قوانترده الان آقابت قشقدر یا ولایت حاکمنین اورون باسر بخرام یوسوپوف و قشقدر یا ولایت حاکمنین مطبوعات خزمت رخبر اخرار صادیقفلر بزگه بر خفته دوامده مین بلن برگه بولیشده اولر هر قنقنگی سیلکتر یغلشلردن هر قنقنگی ملازملر انجمنلردن آزاد اتلده و فقط بزنین جادی گروهمز بلن برگه بولیشده این پایده قشقدر یا ولایت حاکمنین شلر باشخرمسه باشلغه نرزولت تیمیروفنین اوز وظیفه نهایت مناسب جده یم میخربان جوده یم پریزیدنت غایالر اوچون جانونو جبارگه بیروب کچه کنیز مهنت قلدگان انسان صفت ده بز اولارنی کشف یدتیک منه سیزگه قشقدریاده منه شونچه اجایب رخبرلر زایر تایرویچ مرزایف رخبرلگی ده پریزیدنت شوکت مرزایف غایالرنی قشقدریاده تطبیق حیاتگه تطبیق ایتششون کچه کنیز جانلرنی فدا قلب ایل یورد غمه ده میخنت قلش یبده. Біз бұй инсанларға тазым қылышымыз керек. Демек, бүгін Өзбекистанда рахбарлар тамамыла халқы юз тұткеніні, олар кәмтар ва кәмсіқымлігі мені, мені Бахром Юсуповке қадар бұл, вилайет хакімі орын басарыны, менге вилайет хакімі Зайыр Тайырович өзара сұхбатта айттылар ке, бұны Ташкентте бұ қайыстыр вазірлікті менфендіміз зам министр бұған. Кейін бір лағза hayot bekatlarida xayol surib turgan bir paytida prezidentdan iltimos qilib menga bering shu yigitni deb ishga olganman dedilar va bugun bu yigit kecha bir kun vazirlikda shunday katta lavozimlarda ishlagan odam deb o'ylamaysiz. Qashqadaryoda meni yonimga bir shapkacha kiygan ko'chadagi bir bezori bolaga o'xshagan bir yigit turgan edi. Kim bo'lsam bu Qashqadaryo viloyat hokimini o'rinbosari Bahrom Yusupov deb aytishdi. Keyinchalik biz bu dilkash kamtar yigit bilan juda apoq-chapoq aka-uka bo'ldik. Har 2-3 soatda Toshkentga xotini bola-chaqalariga telefon qilib yoki ular bunga telefon qilib hol-ahvol so'rishlarini ko'rib, men bular naqadar ajoyib kamtar, oilaparvar, shunday xalqparvar kishilar bugun Qashqadaryo viloyatiga rahbarlik qilayotganligidan qalbimda ajib bir faxr va iftixor tuydim. Demak, aziz do'stlar, men ikki og'iz Qashqadaryo ga O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning safari bois qalbimda tug'ilgan tuyg'ular bilan o'rtoqlashdim. Demak, Qashqadaryoda yana aytishim mumkin bo'lgan juda ko'p gap-so'zlar bor bu yerda. Demak, Qashqadaryoda ayniqsa Chiroqchi tumanida Xurram Jo'rayev rahbarligida qilinayotgan ishlarni ko'rib, 2 kun biz yana 3-chi kunga qolishimiz kerak edi. Juda katta ishlar Chiroqchida qilinayotganligiga biz guvoh bo'ldik. Demak, aziz do'stlar, Qashqadaryoda Shavkat Mirziyoyevning Qashqadaryoga qilgan safari munosabati bilan men o'z tuyg'ularimni sizga aytib o'tdim. Keyingi dasturda biz Buxoroga u kishi safar qildilar, Buxoro haqida gapiramiz. Buxoroga safar qilganlariga gapirishimga yaxshi bir Abdulla Aripovning she'ri asos bo'ladi. Juda qadim zamonlarda 1000 yilcha burun Buxoroning shundoqqina afshonasida yashar ekan g'oyat zaki bitta o'spirin tengdoshlarin qatorida hali Rossiyada chorva bilan mashg'ul edi. Ota onasi yosh boshidan kamtargina kom olgan edi, lekin shundoq oilaning o'sha bolasi yosh boshidan hakim degan nom olgan
edi degan Abdulla Oripovda Hakim va ajal dostonidagi she'rlarini men juda ko'p o'qiyman, bilasiz. Ana shu she'rda tasvirlangan Buxoroning afshonasida dunyoga kelgan Ibn Sino tug'ilib o'sgan joylarni shaharchaga sayyohlar shahriga aylantirish haqida gapirganida men qanchalar quvonganimni bilsangiz edi. Demak, bu ikkinchi dastur tugadi. Keyingi dasturimizda biz Shavkat Mirziyoyevning Buxoroga qilgan tarixiy safarini sharhlaymiz. Dasturimiz bugun nihoyasiga yetdi. Omon bo'ling aziz vatandoshlar. Biz baxtiyor bo'lganmiz. Xo'p, bizni zafar quchajak. Boshimizdan charx aylanib, qaldirg'ochlar uchajak.